Assalomu alaykum Chorvachilik uz 2025 obunachilari. Bizni muntazam kuzatib borayotgan aziz obunachilar. Qo'chqorlarimiz keldi. Qo'chqorlarimiz soni 74 ta dona qo'chqor bor. Bugun hafta kuniga 13 sentyabr, shanba kuni 2025. Manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shavon qishlog'ida. Bu yoqda ham bor, olaman deganlar shunaqa. Bu yoqda kattalari bor. Mana bu yoqda juda chiroylilaridan bir. Yaqinlarga jo'natib qo'yasizlar, bittadan layk bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Mana qo'chqorlar. Narxlariga kelsak 4 million so'mdan kerak. 4 million so'm kami bor.